Salom kanal a'zolari, bugun Premiere Proda sizlar bilan Mogrt Fayl nima, u qanaqa ishlatiladi va qanaqa ustanovka qilinadi degan savollarga javob berib o'tamiz. Xo'sh, avvalo Mogrt Fayl nima degani? Mogrt degani o'zi Motion Graphics Template so'zini qisqartmasi bo'lib, ya'ni Premiere Proda turli harakatli animatsiyali narsalarni, bundoq aytganda grafika narsani kichkinagina qisqartma qilib ishlatgandagi narsa, xuddi agar rang bilan, color korreksiya bilan shug'ullangan bo'lsanglar, loot yoki biz har xil ishlatadigan presetlarga o'xshash, color presetlarga o'xshash qo'shimcha narsa hisoblanadi. Bunda turli harakatli shakllar, shape'lar va turli eng ko'pi titrli animatsiyali grafikalar o'rin olgan. Bunga sabab mayda kichkina titrli effektlar uchun ham After Effects'ga murojaat qilmaslik uchun. Avvalo buni ishlatish uchun tepada bunaqa bo'limlar bor. Ya'ni editing, color, effects, audio, graphics. Biz graphics bo'limiga o'tamiz. Agar sizlarda bunaqa tepada nastroy, har xil oyna shakllari chiqmayotgan bo'lsa, shunchagina Windows'dan tanlab o'tkazib qo'ysanglar bo'ladi. Mana Windows Workspace'ga o'tamiz. Workspace'da mana bu yerda Graphics bossanglar yoki shunchagina tepadan Graphics bo'limini bosamiz va ozgina kutib turamiz. Hop, bizda mana Graphics oynasi ochildi. Mana bu yerda o'zini noqib aytgan zavodskoy mogurtlari bor, ya'ni har xil yozuvli bularni o'zinglarni ishlatib ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Bundan tashqari mana bugun sizlar bilan Mogrt faylni qanaqa ustanovka qilinishidan boshlaymiz. Avvalo ishlatib ko'rishdan oldin. Hop. Misol uchun mana o'zim sketchatib qo'ygan bitta Mogrt fayl pakim. Mana bunda elita titrdan iborat titrli animatsiyalar bor buning ichida. Agar kimga bu Mogrt fayl qiziq bo'lsa, buni ishlatib ko'rmoqchi bo'lsa, Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Telegram kanalni shu YouTube'da tepada Telegram значок orqali kirishinglar mumkin. Hop, endi bu yerda agar keyinchalik yana o'rganmoqchi bo'lsa, preview'siga kirib qanaqa turdagi yozuvlar borligini ko'rib olsanglar bo'ladi. Mana Premiere Templates'ga kirib ichida o'zinglar uchun kerakli versiyani tanlab olasizlar. Xo'sh, oldindan aytib ketay, Mogrt fayl uchun kamida Premiere Pro CC 2017 kerak. Agar 19 so'ramasin. Ba'zida kimlardir Mogrt fayl ishlatib ko'rgan bo'lsa, ishlamaydi yoki qanaqadir ошибка beradi. Bilinglarki, Premiere Pro'larni versiyasini bilib olishinglar kerak. Buni qayerdan bilamiz deydiganlar uchun help. Bu Premiere Pro'ni bossak, mana bu yerda Premiere Pro mana V13 Pro 5. Misol qanaqadir saytdan olayotgan bo'lsa, 12 dan keyingi versiya yoki 13 dan keyingi versiya deganlarga shularga e'tibor qaratasizlar. Ya'ni versiyasiga qarab sketchat qilinglar. Hop, misol hozir menda 2019 turibdi Premiere Pro'ni. Premiere Pro 2009 mana ichida rasmdagi elita titr bor, Mogrt fayl, ya'ni men boya aytib o'tganimdek mana Motion Graphics Template. Hop, misol uchun men bu yerda 10-titr bor, mana qilib tashlashim iloji yo'q. Bir latlarga o'xshab, nimalarga o'xshab shundoq berib bo'lmaydi buni. Qanaqadir boshqa effektlarga o'xshab, buning uchun Graphicsga browse va browsedan pastda plus chiqib turibdi mana. Install Motion Graphics Template, yana buni bitta bosamiz va shundan so'ng mana birorta misol 43-chi. Ya'ni endi buni bu yerdan qidiramiz endi. Mana bitta uni ko'rinishini katta, kichkina qilsanglar bo'ladi. Qaysi udobniy bo'lsa mana. Agar undaq qilsanglar, yozuv bo'yicha qidirasizlar. Bizaniki boyagi nomi elegant template title 43 da boyagisi. Men boy bir ikkini o'zim probaga ishlatib ko'rgandim. Misol uchun mana elegant title 43 shuni olib ham tashlasak. Hop, biz yoqalashtirib olamiz. Mana ko'ramiz. Bizning titlimiz qanaqa chiqyapti? Elegant secondary bo'lib. Mana anaqa qo'ysa yana ham yaxshiroq ko'rinadi. Orqa fonda videoni olib qo'ysak mana elegant secondary bo'lib, elegant title 43 bo'lib chiqyapti. Xo'sh, buni qanaqa o'zgartiramiz deydigan bo'lsa, edit oynasiga o'tamiz bu yerda. Edit oynasiga o'tganimizdan keyin buni vaqti, birinchi tekst, elegant, buni qanaqa effektlar berilgan. Ya'ni
butunlay biz uni to'g'irlab, o'zimizga mos ranglar berib, sozlab, to'g'irlab olsak bo'ladi. Misol uchun elegantman. Young filmmakers deb yozib olsak mana. Bitta razmerini kichkina qilib olamiz. Mana Young filmmakers. Uni positionini ham mana bunga yaqinroq yoki uzoqroq qilib mana to'g'irlab olamiz. Mana qilib tekstimiz qayerda joylashishini. Secondary o'rniga misol uchun pictures deb yozib qo'ysak bo'ladi. Oson, oddiygina Young filmmakers degan pictures. Xo'sh, bu bittalab anaqa ustanovka qilib o'tiramizmi deyishlar mumkin. Ba'zida boya ko'rsatganimdek yana anaqa elitali darslarni bittalab ustanovka qilish ancha vaqt oladi. Yana bu keyin bu yerdan qidirib topishinglar uchun ancha vaqt talab etadi. Shuning uchun hamda localni bosib qo'ysak, mana bu har xil popkalar bo'yicha satirovka qilsa bo'ladi. Ya'ni Mogurtlarni popka qilib tashlasak ham bo'ladi. Buning uchun uchtali chizuvni ustiga bosamiz. Manage additional folders. Add bosamiz. Xo'p, bu yerga biz boyaga joylashgan qayerda turgan bo'lsa mana Premiere Pro 19 Mana boyaga nomi yoki o'zingizga popkani qanaqadir nom bilan yozib qo'yib, janrini elegant title deb yozib qo'yib, review popka qo'yib turib, mana bo'ldi. OK bossak, bizga o'zi o'tkazib beradi. Mana popkadan mana Premiere 2019 bosib, mana boyagi barcha elita title'larni bizga joylashtirib berdi. Mana ko'ramiz. Agar qotayotgan bo'lsa 1.2 anaqa 1.4 ga qo'yib olishni tavsiya qilaman. Sabab bu animatsiyali narsa bo'lgani uchun Premiere sal qottiradi. Tepada qizil chiqib turganidan o'zi ma'lum. Mogrt fayllar shunaqa edi. Barcha Mogrt fayllar shu tarzda ustanovka qilinadi. Eng oson va sodda yo'li. Qolaversa agar o'zingizga yoqqan qanaqadir Mogrt fayl bo'lsa ham yulduzcha qo'yib qo'yib, yulduzchalar orqali uni topib olishingiz mumkin. Belgilangan yulduzchalar orqali. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar bunga doir savol yoki fikr mulohazalar bo'lsa, kommentda kutib qolaman. Kanalga a'zo bo'linglar, videoga like bosishni unutmanglar. Rahmat.